Hali kech hammaga bugungi olib qolgan Gentr avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Faramizga 3 dyumli bilet qo'yib berganmiz. Bu tarafi. O faramiz polni qoraga bo'yalgan, hamma yog'i absolyutno qora, matvi. O maskalarimiz ham qora bo'lgan. Skromni qilib chetini o'zini gabaritida amerikan ko'rinadigan qilingan. Gabarit yoqqa. Mana mashinamiz video. Bu xolos video zo'r bo'lgan. Blizingimiz, blizingni yoqqa. Xo'sh, mana blizing holatimiz. Xamino effektlar bilan. Hozir endi tashqarida sizlarga sizlarga buni yoritishini bitta obzor qilib beraman, xudo xolosa. Gentramizni, xudo xolosa, ko'cha optishimiz. Hozir yoritishini bitta to'liq ko'rsatib o'taman, mana shu qorong'i ko'chada. Xo'sh, gentramizdan qorong'i ko'chaga optishib oldik. I mana blizingimiz. Dalni holat. Motorchikli ishlashi. Motorchiklar xudo xolosa bir xil tushib chiqyapti. Ha, bu standartli nastroykamiz, bundan keyin bitta pastda ham bo'ladi, i gabarit kengligi. Yoritish xudo xolosa zo'r bo'lgan. Xo'p, o'chiramiz. Xo'p, dalni variant. Xo'sh, uzoqdan ko'rinishi. Yo'q bilizning. Bilizning holatimiz. Hamina effektlar. Xo'xolos bemalol olib ko'rasizlar farq xizmatlari bo'yicha. Tushib turishim qaraydi. Lekin bo'ldi. Mana. Sizni kutib qolamiz, garantiya bilan 1 yil garantiya bilan qilib beramiz. Bu ham Azon firmaning bileti. Videoda biletlar nomini aytib o'tmayapmiz, o'zi oldin aytib o'tardik. Buni o'ziga yarasha ma'lum bir sababi bor. Nomini aytib o'tmaymiz, kelsanglar, mana shu xonamizda yoqib ko'rsatib beramiz. O'zingizga ma'qul kelganini keyin mashinangizga qo'yib beramiz. Iloji boricha videoda tanlashingizni maslahat bermaymiz, chunki videoda ba'zi mana mana shu joyda hozir men videoda ko'rsatayotganimga nisbatan realni qaraganda men o'zimni ko'zimda bundan yorqi videoda bir xil biletda videoda yorqi ko'rinadi. Atak xira bo'ladi, lekin shunga yarasha kelsanglar yoqib ko'rsatamiz. Kim nomini bilib videoda telefondan aytgandan ko'ra kelib o'zingizga yoqqanini xohlasa qilib beramiz. Bemalol kelib o'rasizlar.